Anaqa tushmas ekan, faqat tepa past ekan. Yo, orqasi anaqa o'xshab ketadi Toyotaga. Yo, narxi zo'r ekan. Narxi zo'r ekan. Men bunaqa arzon deb o'ylamadim. Otabek aka, shu mashina ko'rinishdan nechi pulli mashinaga o'xshayapti aka? Agar Xitoy mashina bo'ladigan bo'lsa, 30 dan tepa emas, aniq. Mana bu Vitga keyin ko'ryapman, 3 qatorligini hisobga olsa, patolog 27, 26 beraman, undan ko'p bera olmayman. Aka, bu italyanskiy brend hisoblanadi, lekin hozirgi paytda Xitoy tarafidan ishlab chiqarilyapti. 1,5 litrli atmosferli gibrid motor, rasxodi 4 litrdan 7 litrgacha bosib yurganda. Salondan bitta ko'ring aka. Sen hozir maqtagan joylaring, u maqtagan joylari. Lekin salonni ko'rsam, narxi tushib borishi mumkin. Keyin bitta narx chiqaraman. Keyin sen oxirida narxini aytasan. Bo'ldi aka, ketdik. Qara, tashqi vidi, kattaligi o'sha aytayotgan summada. Orqa vid. Yo, orqasi anaqa o'xshab ketadi Toyotaga. Toyotaga o'xshaydi orqasi. Deb qolmasa? Yo'q, tegmaydi. Orqasi kattagina ekan. 3-qatorni olib tashsa ham bo'ladi. Buni ko'tarib egib qo'ysa, katta bagaj bo'ladi aka. Ha, katta bagaj bo'lar ekan. Salonni bitta ko'ramiz orqasidan. Eshik kattagina ekan. 3-radi bilan shunda necha kishi ketadi? 6 kishi ketadi, to'g'rimi? 7 kishilikda aka bu. Ha, obshivkalari yumshoq material emas ekan, plastik ekan. Mana bu charim plastik. Tarpetkasi yumshoq material emas ekan, bu ham plastik ekan. Men ba'zi mashinalar bor narsalar hammasi bor, to'g'rimi? Shunaqa aka. Tepa past. Anaqa tushmas ekan, faqat tepa past ekan. Sidenasi qulay ekan, yaxshi. Mamluki bitta ekan, faqat. Bo'ldi, men narx belgilayman senga. Bu mashinaga 21 mingdan oshiq narx bera olmayman. 21 la bo'lsa zo'r narx bo'ladi, zo'r sotiladi. Aka, bu 21 dan ham arzon narxi. Ha, necha pul? 20 mingdan ham arzon narxi aka. Yo'q, Narxi 239 million so'm. Aha, ya'ni eng zo'r anaqasi buni 50% ni oldindan berib, qolgan 50% ni hech qanaqa penalasiz, ortiqcha to'lovlasiz 1 yilgacha bo'lib to'lashga sotib olishsa bo'ladi. Taxminan 9,5 ming berib, mashina olib chiqib ketsa bo'lar ekan. Xuddi shunaqa aka. Foiz yo'q ekan. Yo'q, hech qanaqa foiz yo'q. Yo'q, narxi zo'r ekan. Narxi zo'r ekan. Men bunaqa arzon deb o'ylamadim. Lekin byudjetli mashinaga talab ham bor ekan. Shunaqa aka, 3 qatorli oilaviy mashina, byudjetli mashina kerak bo'lganligi menimcha bu zo'r tanlov bo'lsa kerak. Yo'q, zo'r, narxi zo'r ekan.